Singlim. Yo, buni dadam. Manga qarang, dadamlarni bir to'da pullari yo'q, siz nimasiga oshiq bo'lasiz? Manga qara, yetimcha. Oyog'im tagiga o'ralashma. Sani ham, dadangni ham qurtaman. Ixdani o'zbek kino bo'lib ketdi-ku bu yog'i. Ana shuni menga yuvib bering. Masalan, yetiming emas, o'zing yuv. Dadam! Dadam! Ering kuysa ham aytaman, 5 kundan keyin Maldivga ketamiz. Dadam, uniz mani kirlarimni yuvib bermayapti, ustiga ustak menga kuchukday muomala qilyapti. O'g'lim, yana nimalaringizni yuvib berishim kerak edi? Nomus bilan ori bo'lmas, otasini yig'lar. Sadullo, yo'qol, yo'qol, qo'shig'ingni. Dadam bilan men och qo'liga ovqat qilib bering. Sanga ham, dadangga ham. Mana, baloni yesanlar. Dada, ana u kishiga ovqat qilib bering desam, pup, sanga ham, dadangga ham deyapti. Jonim, ovqat tayyor. Ye, rahmat. Hozir там по-любому не. Muncha shirin buni dadam tamam. Onangni bacham. Dada, men uni sirlarini fosh qildim. Mana Doschikni u Yandex Yeda yoki o'zim tezkordan заказ qilgan. Ana universitet oldidagi yangi filialdan заказ qilgan, nima rastirnasi yo'q edi. Ey, mani bor pullarimni yig'ib terganimni shunday oldida tiqib ketdi. Ey, o'rtabachalar, o'tinglar tuyiga. Kelinam kuyovim begona emas. Maldiv ketamiz. Yo, bana Sadullo. Bacham, yotaversin, aytamizmi? Qo'ying, buni ham uxlatsin bir. Sadullo lekin tovuqni zo'r pishiradi. Baxtli bo'linglar. Заработан потом и кровью.